Keladi, non oladi, lekin shakar ololmaydi, un ololmaydi. Shunaqa odamlar bormi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ishlar yaxshimi? Qanday, charchamayapsizmi? Yangam yaxshimi? Shakar nechi pul kilosi? 650 ming bir qop shakar, to'g'rimi? Dandinam высший сорт ort. Benden высший сорт ort 12 ming so'm. 50 kiloligi bormi? Nechi puli? 600 ming shakar. Xo'p. 50 ta буханка ham hisoblang. 100 ta буханка hisoblang. 100 ta bo'lsa hozir. Ha. De, kun davomida. Ha, imkoniyati cheklangan deymizmi? Keladi, non oladi, lekin shakar ololmaydi, un ololmaydi. Shunaqa odamlar bormi? Bor, ha? Imkoniyati cheklangan, yo'q, olishga imkoniyati yo'q. Bormi shunaqa odamlar? Xo'p. Ana shu odamlarga o'zingiz bitta-bitta saylab kelganiga nima olsaki, 1 kilo un, 1 kilo shakar, ikkita буханка non. Nima olsalar o'shanga qo'shib bepul berib yuborasiz. Kelishdik, a? O'zingiz sanlab tanlab haqiqatdan ham muhtojlarga tarqatasiz. Aynan shu bugun tarqatish shart emas. Ertadan. Yo'q, bugundan.